O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 15-sentyabrdagi PQ 3276 sonli qaroriga asosan nodavlat ta'lim muassasalari 2021-yil 1-yanvarga qadar barcha turdagi soliq to'lovlaridan ozod etilgan edi. Biroq bugungi kunda bu imtiyozlar muddati tugadi va nodavlat ta'lim muassasalari umumiy belgilangan tartibda barcha soliq to'lovchilari hisoblanadi. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining PQ 4862 sonli qaroriga asosan tadbirkorlik va kasb-hunar o'qitish bo'yicha kurslarda o'quvlarni tashkil etish bo'yicha ishtirok etgan tadbirkorlik subyektlariga ular o'qitgan har bir o'quvchi uchun, ya'ni o'quvlarni muvaffaqiyatli tugatgan har bir o'quvchi uchun davlat tomonidan umumiy qilingan xarajatlarda 70%, biroq 1 million so'mdan oshmagan miqdorda kompensatsiya berilishi belgilab qo'yilgan.